Assalomu alaykum. Shukrki, yurtimizda tinchlik. Tinch zaminda esa to'y va bayramlar keng nishonlanishi tabiiy. Haqiqatan ham bizning xalqimiz tinchlik sevar, to'y sevar xalq. Hech bir to'y va tantana yo'qki, u san'atkor ishtiroksiz o'tsa. Balki shu sababdan ham bizning yurtimizda san'atga bo'lgan qiziqish, ishtiyoq nihoyatda katta. Bugungi kunda esa disk jokey yoki qisqartirib DJ ishtirokidagi musiqiy xizmatlarni ko'rsatish tobora ommalashib bormoqda. Xo'sh, DJ o'zi kim? Uning vazifasi nimadan iborat? U ham san'atkormi? Shu va boshqa qiziqarli mavzularda DJ Munis bilan eksklyuziv suhbat. Tomosha qiling. DJ Munis, keling suhbatimizni mana shu savolga javob berishdan boshlasak. DJ o'zi kim va uning vazifasi nimalardan iborat? Avvalambo, assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Bizlarni qiladigan ishimiz asosiy to'ylarda xizmatdamiz. To'ylarga xizmatga chiqamiz. Endi DJ'ning vazifasi hozirgi kunda qo'shiq qo'yishda, to'g'rimi? Men hozirgi kunda endi guruhpam kengaytirdim, men ilgari o'zim qo'shiq qo'yib turib, ham o'zim gapirardim. Endi shogirdlar bor, bolalar bo'lgandan keyin hozircha bolalar qiladi. U ishni men MC-chilik qilaman-da. Nastroyeniya berib turib, masalan, sahnaga chiqib, odamlarga energiya berib, masalan, shunday bizga alohida-alohida so'zlarni mikrofon orqali qichqirib, "Zajgayam, ishlay, davay tantsuyam" deb turaman. Asosan rus tilida gapirasiz, to'g'rimi, mikrofon orqali? Rus tilini qayerda o'rgangansiz? Rus tilini 100% bilmasam ham maktabda o'qiganmiz. Moskvada yashaganman 1-2 yil. Keyin ruski передачаларni ko'rib, ya'ni ko'rsatuvlarni ko'rib, ko'rsatuvlarni tomosha qilib, rus DJ'lardan masalan ko'rib, sizni to'y va bayramlardagi ishtirokingizga ko'p guvoh bo'lganman, xizmatingizni ko'rganman va rus tilida gapiradigan ko'p so'zlaringiz xato. Bilasizmi? Va bu haqida sizga ko'pchilik aytishgan bo'lsa kerak. Aksent bo'ladi-da bunda. Aksentdan tashqari ma'nosi ham to'g'ri kelmaydigan so'zlardan foydalanasiz. Masalan, qilib aytishim mumkin. Dobry den, dobry vechir, damy i gospoda degan so'z bilan boshlaysiz. Dobry den, dobry vechir, dragi. Xayrli kun, xayrli oqshom, xonimlar va janoblar, o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak. Dobry den, dobry vechir, dragi gosti, damy i gospoda, segodnya dlya vas DJ Munis i, konechno, DJ Monika. Xayrli kun, xayrli oqshom. Endi shu kunda-ku xayrli oqshom, shu xayrli kun, xayrli oqshom deb boshlaymiz-da endi shu. Asosan xizmatlaringiz oqshom payti bo'ladi, to'g'rimi? Yo'q, aytibman-ku Islombek aka, men bu aytib turgan ishlarim, men o'zimdan kelib chiqqan holda aytamanda bu ishlarimni, yo birovdan ko'rib, yo например DJ bo'yicha o'qimaganman yechirda. Shu o'zim qiziqishim bois, shu ko'z bilan ko'rib, o'rgangan vazlarimni qilaman-da shu. O'zi birinchi men kafeda ishlaganman-da, kompyuterga tushunardim, musiqalarni tushunardim, qo'shiq qo'yishni bilardim, lekin gapirmasdim. Keyin bir odam keldi, men tug'an kunim bugun tabrikla dedi. Men gapirishni bilmayman-ku masalan, endi qo'shiq qo'yib bilaman. Keyin katta miqdorda pul berdi-da. Endi pul gapirib turar ekan dedi. Keyin shunda bir so'lladik-da, shundan keyin men keyin Moskvaga ketdim, Moskvadan kelgandan keyin Xamro ustamiz Big Star diskoteka shu Xorazmga to'ylarga DJ'ni birinchi olib chiqqan odam shu Xamro aka bo'ladi. Usta. Shuning yoniga 2014 yilda borganman. Keyin ozgina bo'lsa ham ishlaganman-ku DJ'likni biladi, keyin chaqirgan yoniga shu bilan boshlaganmiz. To'yda Xamro akamiz bilan birgalikda musiqiy xizmat ko'rsatish ila bugungi faoliyatingizni boshlagansiz, to'g'rimi? Ha. Aytingchi, DJ musiqa yarata olishi kerakmi? Albatta. Siz musiqa yaratganmisiz? Endi musiqa yaratganmiz, perexod yaratganmiz, например, qo'shiqdan qo'shiqlar yuvlab remix qilganmiz biz. Lekin ja o'zimiz studiyaga borib pianino chalmagan bo'lsak, qo'shiqlardan qirqib düzüp mega mix remix lan yaratganmiz. Qaysidir musiqiy asbobni chalishni bilasizmi o'zi? Ha, pianino chalishaman. Uni yoz paytimda o'rganganman. Uni meni otam bilan onam musiqali o'qituvchi bo'lganda, Peredini chalib beraman, sanatasini, musiqasini chalib beraman. DJ'ning asosiy musiqiy uskunalari nimalardan iborat? DJ'ning asosiy
özü uskunası bo'ladi, bunaqa pult bo'ladi, menimcha odamlar bilmasa kerak. Biz ko'pchilik ko'rgan, ko'pchilik ko'rgan, ko'rganmiz. Aynan masalan tadbirlardagi xizmatlaringizda ko'rganmi oldingizda shunaqa bir uskuna turadi, u yerda ko'plab bosadigan tugmalar bor. Qanaqadir diskga o'xshagan, ikkita aylanadigan joyi bor. Va mana shu uskuna nima vazifani bajaradi o'zi? Uskuna shu musiqa qo'yish, keyin temp berish. Yani musiqanın tezligini nazorat qila oladi. Nazorat qila oladi i nima bordi shu yerda effektlar bor. Ya'ni effekt, tovushlar. Yani, tovushlar. Har qanday tovushda endi to'g'ri keladigan joylarga bosib nima qilib ishlab tuzib qo'yib o'tirasiz. Naushniklar bor. Nima uchun kerak quloqcha? Bu naushniklar prosta birinchi qo'shiq qo'yib turasiz-ku, ikkinchi qo'shiq uchun shu tempini, ritmini tanlab olish kerak ta, har qo'shiq uchun. Uzilish bo'lmaydi, dan to'yda o'ynab turgan odam dump etib birdan o'tib ketmaydi. Arqa qo'shiqni ulab olish kerak, dan shu o'ynab turgan odam nastroyeniya shu borishda borish kerak tepaga. Ya'ni quloqchin keyingi qo'yadigan qo'shig'ingizni ohangini tinglash va hozir e'tiborga havola qilinayotgan qo'shiqqa ulab yuborish uchun kerak, to'g'rimi? Keyingi qo'shiqni eshitib turasiz o'shanda. Ha. Qaysidan? To'y va tadbirlarda, bayramlarda sizni e'lon qilishgan paytda ko'p guvoh bo'lamiz. Yoningizda qiz bo'ladi. Ha. Uning vazifasi nimadan iborat? O'zidan so'raysizmi shu yerga kelgan? Yaxshi. Marhamat, taklif qilamiz. Monika. Xush kelibsiz. Sizni ham DJ Monika deb tanishtiradi odatda. Munis, o'zi asl ismingiz nima? Manzura. Manzura. Munisni ismini o'zgartirmaganini bilamiz. Siz nimaga Monika deb o'zgartirgansiz? Bu mening tanlovim bo'ldi. Endi bir interesim bo'lish kerak, ko'rmaysiz? Ya'ni qiziqarli bo'lish kerak. Qiziqarli bir e'tiborni tortish uchun ham menimcha Monika, DJ Munis, Manzura emas, ya? Neudobniku, shuna toyladan Monika. Qo'shiqchi emas, Monika, neobishniku, DJ o'z kasbi neobishnik kasb deb. Ya'ni noodatiy bo'lgan. Noodatiy. Xo'sh, vazifangiz nimadan iborat? Odatda shunchaki Munisning yonida raqsga tushib turganingizni ko'ramiz sahnada. Prosta effekt. Biz asosiy vazifasi bu qizni komandaga olishdan maqsad bilsangiz kerak, erkak kishi bormaydigan to'ylar bo'ladi, to'g'rimi? Faqat ayollar qiz yig'ini masalan. Daji operator ham kamerachilar ham qiz bo'ladigan to'ylarga shu qizni yuboramiz deb biz maqsad shu maqsadda olgandik biz. Shu aytgan to'ylarim yo'q paytda men yonimda yuribdi. Sahnada yonimda ham effekt berib turadi, ham nastroyeniya berib odamlarga raqsga tushib turadi. Raqsga tushib. Demak, sizning yoningizdagi vazifasi raqqosalik. To'ydagi raqqosalik dan farq qiladigan darajada u formada turmaydi. Balki navbatdagi savolim sizga unchalik yoqmas, lekin yuqorida Munis aytib o'tdi. Aynan faqatgina qizlar ishtirok etadigan to'y va bayramlarga yuborish, aynan mana shunaqa bayramlarda xizmat qilish uchun jamoamizga qabul qilganmiz degan holda. Bir yil davomida necha marta shunaqa tadbirda ishtirok etdingiz? 2-3 marta. Bir yil ichida 2-3 ta shunaqa tadbirda ishtirok etish bu juda ham oz manimcha. Lekin taklif ham tushdi. Munis bilan har kuni, deyarli har kuni, hattoki bilaman, har kuni bir nechta to'y va tadbirlarda ishtirok etasiz. Demakki, sizning asosiy vazifangiz o'sha Munis aytgandek, faqat ayollar ishtirok etadigan bayramlarda xizmat ko'rsatish emas, balki Munis bilan o'sha e'tibor jalb qilish maqsadida sahnada turish, to'g'rimi? Hozircha shunday bo'ladi. To'g'ri tushundim sizni? O'zi sizni bu sohaga kirib kelishingiz qanday bo'lgan? Bizani sostavda Musa degan bola bor. Ya'ni jamoangizda Musa degan yigit bor. Shu bilan klassdoshmiz, shu orqali tanishib ishga kelganman. Oila a'zolaringiz tomonidan qarshiliklar bo'lganmi? Ko'p bo'lgan, lekin yonimda shu opam podeshyatib. Ya'ni onangiz qarshi emas. Onangiz sizni qo'llab-quvvatlab. Kelajakdagi rejalaringiz nimalarda bor? Aynan mana shu sohani rivoji uchun ishlamoqchimisiz? Ishlayman, shuning ustida ishlab, yaxshilab o'rganib. Nimani o'rganmoqchisiz? Qo'shiq qo'yish. Qo'shiq qo'yishdan iborat. Odamga yaxshi kunda xizmat etish. Yaxshi qo'shiq qo'ya oladigan har qanday inson DJ bo'lmaydi? Yo'q. Hamma ham DJ bo'lmaydi. U DJ odamiga qarab o'ynatish kerak, to'g'rimi? Men to'yda hozir 50 yoshar odamlar o'ynayapti, shuni pokoleniyasiga qarab qo'shiq qo'yish kerak.
Hazır unaka DJ'ler köp de koş koyup basam oldu ben DJ'yim ben de çıkadı. Lekin kuru kompüterinde bar repertuarına bak koşuktan koyup oturadı. Tamam da çünkü uzun. Yavaş kettiler için yavaş şu Xorazmcha üzerimizde milliçe koşuktan koyup veriş gerek doğru mu? Bir iki tolerge mihmonge bar koysam yavaş kettiler yürüyü diskoteke getip yatadı de. O na doğru, na doğru. Şu devreye karab koş koyup biliş, şu atmosferanı yakışık keyfiyatta saklayıp biliş vazifesi de. Ben öyleyim ben diyeceğini vazifesi. Siz Uzbek toylarda, tadbirlarda iştirak etasiz. Ve yukarıda biroz Rus tilidagi mikrofon orqali alohida aytadigan sözleringizni xato ekanligini tanqid qildik. Rus tilini 100% bilmayman. Uzbekcha gapirsangiz bo'lmaydimi? Uzbekcha gapirsam diktor bo'lib qolaman. Oddiylik bo'lib qoladi demoqchiman, tushundingizmi? Men interesting bo'lmaydi. Davay o'yna, davay emas, masalan, o'ynanglar, qani, qani birov gapirib turganday bo'ladi. Ruscha gapirsa u boshqacha atmosferada baribir. U meni ismimni aytdi, davay krasavchik, Islombek zili tibya deyman-ku, masalan, yo bolam ismini aytsam ham boshqacha de, Islom tabriklayman desam, bular ben ettim kusa, özümden gelip çıkan halde ben diyeceğimim. Şimdi kim geldi, ben nohaktırma, lakin ben üzüm için, üzümü fikrim. Uzi, kanaka fikirler ne iştiyen sodamlardan? Negatif fikirler bölgen mi? Ha, çok çok. Kanaka fikirler? Musika boyunca ama içeri. Eski koşuklarını köp koyasla deyişadı, değil mi sakin? Bırkı koşuklarını köp koyasla deyişadı. Lakin, ben istoriya kılaman ki, Instagram'da istoriya kılacağım paytım. Her gün her kıl toyda, lekin şu koşukka doğru gibi koşunur gün diye istoriya. Şunu düşünün şimdi adamlar. İyi bu kız hakkında yetişedi. Sevgiliniz mi, ne mi var bu kız diye. Negatifler yok üzere. Bugün günde aynen sizin camuangiz ya siz hizmet görsatıyorken tuvaletke kim ne mi deyişeden kat'i nazar. Barbar talep güçlü. Xabarımız bor. Her günü hatta ki bir neşte toy ve bayramlarda iştirak etasiz. Demek ki hakikaten ham mana şu e'tiborni tortishni xohlagan bo'lsangiz, e'tiborni tortgansiz. O'zingizni san'atkorman deya ayta olasizmi? San'atkor. Men o'zimni shu biznesida yurgan odamman deb bilaman-da, san'atkor deb. Aytingchi, masalan, boshlanishi har bir ishni qiyin bo'ladi. Har bir ishni boshlagan paytda bu yangilik bo'ladigan bo'lsa, turli xil tanqidlar bo'ladi. Bu tabiiy hol, to'g'rimi? Siz bunga boshidan tayyor bo'lganmisiz yoki bu tanqidlarni turli xil o'zingizga nisbatan aytilgan negativ fikrlarni eshitganingizda, ko'rganingizda siqilganmisiz? Men o'ylamaganman bunaqa negativlar orttiraman yoki gap-so'z qilib ketaman deb o'ylamadim. Shu darajaga yetgandan keyin his qildim lekin. O'qiyman negativlarni o'qiyman da bular hozir yozdi bo'ldi o'tib ketdi уже deb o'zimni psixologik hal deymanda o'tib ketaman. Psixologik demoqchi. Psixologik o'zimni shunaqa hal deymanda o'tib ketaman. Yaxshi gaplar ham bormi? Yaxshi gaplar ham bor, zo'r, bomba, super, ommaviy ijodlaringizga degan gaplar ham bo'ladi. Anaqa gaplar ham bor. Bularga nima bor? Nima ish qilishyapti bular? Qo'shiqni boshqa birov qo'yapti-ku. Yana bir nimalar. Men negativlarni gapiga qarab uzum ustimda ishlayman de. Rostdan ham shunaqamanmikan deb ishlaydigan paytlarim ham bo'ladi. U negativlar meni promotorimni ham oshirtiradi. Bundan ham baland nimaga chiqishimga yordam berishadi. Negativ bo'lgani yaxshi, lekin negativ bo'lmasa ish ham yo'q mi qolishi mumkin masalan. Qanday qiyinchiliklarni boshdan kechirgansiz? Endi qiyinchilik bo'lgan, endi o'ziga yarasha, endi bu nima o'g'il bolada bo'lib turadi, hammada bo'ladi-ku. Uchta yodingizda qolgan eng qiyin vaziyat. Bitta qiyin payt bo'lgan, bir to'y olganmiz, esdan chiqib ketdi. Esdan chiqib ketdi. Yo, yozilmagandi. Soat 6 da telefon qilib turibdi, kelmadingiz-ku deb. Bizlar Urganchda bo'lgan, u shovot to'yxonaga borishimiz kerak bo'lgan. Keyin 7:30 diye borganmiz, kelin kuyib o'tiribdi kelsak. Boshqa biri uzi kolonka topganlar, shunda lekin zalog bermagan. Zalog yozdiradi-ku zanit qilib. Shu bo'lmagan, men ham yozmaganman, telefonda bo'ldi bo'lib qolgan. Negativlar so'kinib yozishadi. Shu payt ishni tashab 7-10 darajagacha borganman. O'zim. Bo'ldi qo'y. TikTok'a çok video koyamam lan ben.
yazıp taşıdılar ki yatıp durgan işim hatama için de özüm özüm söyleyip oturamadım. Şu dereceye bargan mal için tuhta tamam oldu gerek miydi? Zaşit mi etti durgan işim hata de. Kim sizge dalda bergen? Nima yordamı da siz yana uzunuzu? Ben İstoryalarımı görüyorum ben de, özümü koyduğum istoryalarımı, videolarımı koyuyorum ben de. Adamlar oynayıp durar diye, nastreni yapma zor. Şunlar bile elde edemem de. Siz açtın, ben bana nastreni yapamayacağım. Yaptık ama kursant. İyi adam, ya, her bir yakışık günü de bize bulamız kudaklı yaşıyor. Şu motivasyonu verirdi. Adamlardan motivasyon olamam diye. Mesela, o değil sizden. Siz, mesela, kursat olarak varasız. Bu yem yengilik kıl yaptı, bu yem yengilik kıl yaptı de. Hemen yengilik kıl yaptı. Kalkıptım ben kop çekeceğim de kıskanamam diye özür mü? Ben içim yanmadı sizler ya, prosto aittim ben. Yengilik lan görüp motivasyon olamam. Adamlardan, sizden, bunda her kimden birine mi olamam de. O yüzden maslahatlaşa diyen adam ingiz var mı? Ustoz ingiz bilen bu iş gün geçe maslahatlaştı burası mı? Hemen ağam bilen söyleşip duramız, maslahatlaşıp. Şimdi o hizmetler boys kim görüş yapmaz. Şimdi komandan bilen maslahatlaşamız her bir işini mesela. Adminim var mesela. Bunlar bilen bir kitçiden bir kitleden eşitip şuna kalkılıp önümece koyalımız diye. Bu profesyonel ne derecede eğer çünkü koyan yerleriniz olsa hemen arkadan soruyoruz. Ustada. Soha daromatli soha mı? Bir ayda minimum kançadan maksimum kança geçe topkansız? O ayıga mı? Hesaplar görmeyen mi? Bilseyiz bir günde ben 200 tok yaparım ben de. Bir rogen var hemen bir günün içinde. Şimdi şuralarını hesaplasak bir günde bir 100 dolar topsam gerek. Mana shu xizmat turlarini yo'lga qo'yib bergan o'sha Hamro akamizni jamoasida DJ sifatida ishlab faoliyatingizni boshlagansiz. Ha. Va bugungi kunda esa mana shu jamoaga o'xshab juda ham ko'plab boshqa DJlik jamoalari tashkil topgan, ular ham musiqa xizmatlarini ko'rsatib kelmoqda. Va yoshlarda aynan siz hozir aytgan o'sha har kuni 100 dollar atrofida pul ishlash motivatsiyasi paydo bo'lishi mumkin. Mana shunaqa yoshlarga qanday maslahat tavsiyalaringiz bor? Maslahatim o'zlaringiz ustalaringizga o'zlaringiz ishlashni maslahat berardim. Hozir bizada nima deydi? Kopiyalar ishlayapti faqat. Hamro aka boshlagan, Hamro akadan hamma например mendan ham musiqalarni olishadi. U maqtanish emasda, endi yangi chiqib kelganlar o'zlaridan bir nima yaratishni men xohlardim-da, endi raqobat bo'lishini xohlardim. Bir xillikda bizada, tushunyapsizmi? Sizniki ham, masalan, Hamro akani jamoasini qiladigan ishlarga juda ham o'xshaydi. Hattoki qo'yadigan qo'shiqlaringiz ham deyarli bir xil. Endi bizlar bir komanda bo'lganmiz-ku, to'g'rimi? Repertuarlarimiz ham, o'ylashimiz ham endi Hamroni tarbiyasi olganda Hamrodek o'ylayman-da. Shularga o'xshamasin deb mana yangilik qildik, masalan, qiz bola oldik ishga. Sahnaga chiqib MC-chilik qilamiz. Gapirib turib nastreniya beramiz. Bu kasbni tizimli o'rgatadigan qandaydir maktab bormi? Men qidirib ko'rganman, topmaganman unaqa joyni. Demak, internetda masalan DJ maktabi degan hozir bizada unaqa shogird olishadi, shunaqa masalan bizga yonimizga yo bitta bola keladi, bizadan bir nima o'rganadi, shunaqa maktab. Biz ham Hamroyonda Hamroy maktabida o'qiganmiz. Shu maktabda ya spetsialni institutda o'qimaganmiz, o'rta maxsusmiz. Ko'rib, bilib, amalda qilib shunaqa o'rganganmiz deb biz. O'zi xabaringiz bormi? Qanday qilib bu g'oya paydo bo'lgan? Ya'ni to'yda, sahnada qo'shiq qo'yib berish orqali to'y mehmonlariga xizmat ko'rsatish g'oyasi qanday qilib paydo bo'lgan? Xorazmdan. Xorazmda birinchi shu aytgandek Hamroyga yana. Qo'shnisi chaqirganda yoniga puli sharoiti bo'lmaganda artist chaqirishga agar qo'shqing bo'lsa mana to'yimda kichkina bazim bo'lgan qo'yib bergin degan pul bergan bu qo'shiq bormi degan bu bormi hamma qo'shiq bor qarasa keyin shu payt qo'yib keyin u to'ydan boshqa odam ko'rib u ham chaqirdi. Shu shunaqa yetdi-da rivojlanib. Ya'ni xalqni o'zi talab qilib, taklif qilib, biz ham masalan majburlab qo'ymaymiz-ku xalqni. Xalqqa yoqqa. Masalan, Zvezda, Zvezda deb aytishadimi? San'atkorlar yulduz. Yulduzlarni eshitishingiz kelyapti, lekin
falan milyon dolar gelişedi ular. Somga. Somga de. Milyon dolar kiladigan yulduzni. Ya endi aradığında... endi yo millionga kiladilar. Ku mesela sharoiti bo'lmasa lekin shu qo'shiqni shuni qo'shiqini yaxshi ko'radigan odam sakirgisi keladi sharoiti yo'q. Qarasa DJ turibdi u yerda. Shu DJ'n chaqiradi, shu ham arzon, ham udobni xohlagan qo'shiqingizni eshitasiz. Bizlarda qo'shiq nimasi yo'q, chegaralanmagan deb bizaniki. Chegaralanmagan. Har qanday qo'shiqni qo'yib berasiz. Litsenziyamiz ham bor bizani. G'arb mamlakatlarining ayrim qo'shiqlarida yomon so'zlar ishlatilgan qo'shiqlar bor. Agarda siz mana shu qo'shiqni mazmunini, mohiyatini bilmasangiz va mana shu yomon so'zlar ishlatilgan qo'shiqni omma e'tiboriga qo'yib beradigan bo'lsangiz, bu siz uchun juda ham katta minus. Ya to'g'ri, boshda biz qo'yadigan qo'shiqimizni klipini ham, ma'nosini ham bilib olamiz biz. Demakki, chegara bor. Ha, bor, u daraja qo'ymaymiz. Aytmoqchi bo'lganim, mehmonlarning xohishiga qarab, agar shu vaziyatga to'g'ri kelsa qo'yib beramiz. Xorazm san'atkorlarining ham qo'shiqlarini taqdim qilasiz, to'g'rimi? Da. Mana shu boshqa san'atkorlardan e'tiroz bo'lmaganmi? E'tiroz ilgari bo'lgan, shu paytlari, shu hozir. Ha, bir necha yil oldin. U payt litsenziyamiz bo'lmagan. Ke litsenziya olib faoliyatimizni davom ettiganmiz. Hozirgi kunda hamma san'atkor bilan munosabat yaxshi. I ikkinchi tarafi u san'atkorning qo'shig'ini hit qilishiga hissa qo'shamiz. Bir san'atkor masalan bir kunda bir to'yga boradi, to'g'rimi? Agar birovga bo'lsa bir nechta. Birovga bo'lsa bir nechta. U san'atkorning muxlislari ko'p bo'lsa, masalan, eshitkisi kelsa bora olmaydi-ku, to'g'rimi? Hammasiga ulgura olmaydi, imkoni yo'q. Shuning uchun DJ'larni chaqirishadi, masalan, shu qo'shiqni eshitasizlar bo'lsa, kim bizaga aytishadi, biz qo'yib beramiz san'atkorni qo'shiqni. Yaxshi, bilasizmi, hozir suhbat qilar ekanmiz, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, siz bugungi kundagi ko'plab insonlarning talablarini bajargan holda musiqa xizmatlarini ko'rsatib kelmoqdasiz va kamchiliklaringiz bor ekanligini ham tan olasiz. Siz noodatiy bo'lishini xohlaysiz, to'g'ri, tushunamiz, lekin shu bilan birgalikda an'ana, urf-odat so'zlarini ishlatishga majburman, chunki baribir o'zbegona milliyligimizni saqlab qolishimiz kerak. O'ylaymanki, o'zingizga mana shu yaxshi bir odatlarni olsangiz, sizning xizmat ko'rsatish faoliyatingiz yanada takomillashgan va siz xizmat ko'rsatadigan insonlar ko'paygan bo'lar edi. Xudo xolasa, endi o'zimiz ustimizda ishlayapmiz, ishlaymiz ham bundan buyon to'xtash yo'q, xudo xolasa. DJ Moniz, DJ Monika. Agarda bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga biror bir murojaatingiz bor bo'lsa yoki siz gapirishni xohlab ochilmay qolgan mavzu qolgan bo'lsa, bemalol hozir shu haqida fikringizni bildirishingiz, murojaat qilishingiz mumkin. Murojaatimizmi? Oddiy sizga bersam shu savolni, masalan, odamlarga ham sizga. Ammo Monikani masalan to'yga olib chiqqanmiz-ku, to'g'rimi? Sahnada o'ynab turadi, kayfiyat berib, masalan, o'ynab turadi. Shu narsa odamlarni tarbiyasini buzilishiga sababchi bo'la oladimi? Fikrimni aytaman. Inson tarbiyani eng avvalo uyda oladi, oilasida, otasi va onasidan. Ustozlaridan, maktabga borganidan so'ng. Demoqchi bo'lganim, insonning tarbiyasi siz xizmat ko'rsatadigan tadbirda yoki to'yda buzilmaydi. Tarbiyani nazarda tutadigan bo'lsak. Lekin salbiy ta'siri bormi yoki yo'qmi? Bu savolga har bir tomoshabin o'zi javob beradi. Yo, men negativli yozadi, shunga men odamlarning fikrini bilaman-da, men ko'pincha qiziqaman. Men haqqimdan nima, men nima qilyapman o'zi? Shu savolga javob olmoqchi edim-da, prosta. Oldingizmi javob? Ha, bo'ldi. Yaxshi. Suhbat uchun katta rahmat. Javoblaringizda samimiy bo'ldingiz, umiddaman. Tomoshabinlarimiz uchun ham aynan sizni faoliyatingizni biroz shaxsingiz bilan birgalikda yaqindan tanishtira olgan bo'lsak, xursandmiz. Biz ham xursandmiz. Taklif uchun rahmat. Qo'ldan kelgancha berdik javobni o'zimizdan chiqib, kelib chiqqan holda. Biz shu odamlarni yaxshi kunida xizmat qilib beramiz, xudo xolasa, agar qo'llab-quvvatlab turishsa. DJ Muniz and DJ Monika siz uchun. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat.